hurmatli kanalimizni obunachi onalarimiz sigirlarga o'tdik. Dastlabki sigirimiz mana bu qari sigir, mana bu 6-chi bolasi, bolachasi suv kichik ekan mana yaltillabgina maza qilib damni olib yotibdi, kavshanib. Demak, ne turing? Mana bu sigirimizda ham mana bolasi ham bor ekan. Necha oylik aka bolasi? To'raylik bolasi bor ekan mana. Mana shuni 12 million so'mga mana baholab. Xo'p, demak, bu bozorimiz mana shu ona bola sigirimizni 10 million so'mga baholagan. Endi bu yerda sigirni 6-chi bolasi ekan, mana bu bolasi, ya'ni 7-chi bolasiga mana qornida qari sigirligi tufayli balki narxi shunday arzon bo'lishi mumkin. Lekin haqiqatdan ham agar mana barakali sigirligi bilinib turibdi. Aka, buni qancha suti bor? 8 litr suti beradi. Demak, mana 8 litr suti bor ekan. Siz hovli yerlaringizni sug'orishda qiynalayapsizmi? Ekrandagi raqamlarga murojaat qiling. 100-150 metr chuqurlikdan 160 lik turba orqali suv chiqarib beradi. Sug'orish bilan birgalikda toza ichimlik suviga ham ega bo'lasiz. Mini artizan kelishilgan narxlarda qozib beriladi. Hurmatli kanalimizning obunachilari, mana bir oylik g'unojin, mana bolachasi bo'lgan mana bu sigir, bu sigirimiz ham qari sigir ekan, o'zimizning mehnat sigirlardan. Mana akamiz 10 million so'mga baholab turibdi ekan. Un million so'm. Aka, qancha suti bor buni? Suti qancha? 4 litr suti bor ekan. Buni bozor 6,5 million so'mga so'ragan. 6,5 million so'm. Bolachasi yana bir marta buni ko'rsatib o'tamiz. Tug'ilganiga 1 oy bo'pti. G'unojin ekan. Mana bozorda oldi sigiriga ham kelib qoldik. Mana bu sigirimizni 15 million so'mga akamiz baholayapti ekan. Mana bu bolasi hukich ekan, 4 kunlik tug'ilibdi, mana parodalik. O'zi ham mana 4 kunga mana boyagi akamiz 1 oylik degan hukichiga deyarli bir xil jasad. Mana sigir ham yosh sigir ekan. Aka, nechinchi bolasi bu? 2-chi bolasi ekan mana haqiqatdan ham. Va mana yaxshi qaralsa, mana bu sigirimiz zo'r yisa, mana 10 litrgacha mana sut berar ekan. Suti ham ko'p ekan. Bozor qancha so'rayapti aka buni? Qancha, birontasini ayting. Demak, bozor 10 million so'mga baholabdi. Ya bo'lsa siz tushunmaysiz, mana sigirni tushiraman men. Navbatdagi bozorda eng oldi sigir mana. 13 million so'mga egalari baholayapti. Mana bu bolachasi hukichi ekan, 3-chi bolasi ekan bu. Qani, necha kun bo'lib uni tug'ilgan? Bir haftalik. Bir haftalik buni. Chiroylikkina bir hafta bo'lgani o'zi yaltillashni boshlabdi. Gapi zo'r hukiz bo'ladi. Ammo onasi mana oq sal yaltiray ekanda, xullas kalom, mana shu ona bola sigir 13 million so'mga mana baholanyapti. Bozor 11,5 million so'mga baholabdi. Mana 10 litr suti bor ekan mana.
10 litr suti bor. Mol yurmagandan keyin o'zim yuraman-da, nima qilay? Xo'p, demak, qisqa valonda qilsak, mana shu bola so'kishcha biz 3-chi qori mana shu 11 million so'mga bozor baholadi. 11 million so'm so'rayapti. Bozor 11 million so'm so'rayapti, bermayaptilar. 13 million so'm bo'lsa berib yubor ekanlar mana. Buni bolasi ho'kishcha. Olti tutmaydimi? No. Buzmas, qalitmaydi. Ha, tushundingizmi? Men Suyamka qilyapti chiroyli qilib, Aloch kanalidan YouTube'dan ko'ringmi. Yo'qdimi? Men Suyamkani boshladim, lekin aytmayman. Bunday turgan akajon tushunib, bag'dan boshladim, chirishdi. Men bu sigirimiz bolasi 4-chisi ekan, bolasi urg'ochi. Mana 9 million so'mga baholaganlar, lekin bozorda bo'lishgan, mana bozor 7 million so'mga so'ragan ekan. 7 million so'mga bermadi. Ana undan keyin mana hozirgina eshitdik. Dallol amakimiz 6 million so'mga so'radi. Mana endi 4-chi bolasi ekan mana sigirni batafsil ma'lumotlari mana shu o'zimizni mana biznes sigirlardan. Buni qancha suti bu? 5 litr. 5 litr suti bor. Ertagich 5 litr suti bor. Suti ham mana 5 litr bo'lsa ham tomib, bolachasi ayni tushaman dedim endi. Mayli. Demak, mana shu sigirimizni bozor mana hozirgina ko'z oldimda 6 million so'mga baholadi. Mana bozorimizga kirgan yosh sigirlarimizdan mana biri. Mana bolachasi mana urg'ochi ekan. Nech kun bo'lib buni tug'ilgani? Haftalik bo'libdi, buni choponlarni kiyib akamiz ham jonivor sovqatadida endi nima qilaylik uka deb chiroyli muomala qilyaptilar. Birinchi bolasi mana bozor 7 million 700 ming so'mga mana baholagan buyurmagan egasi mana buni ham 3-4 litr mana suti bor ekan. Buni 3-4 litr suti bor ekan. Qancha deyapsiz toyir aka buni assalom. Hali tish buzmagan sigirchadi mana akamiz maqtayaptilar. Qizil eston paroda. Xullas 77-ga berilmagan mana shu. Mana bozorda oldi sigiriga navbatdagisi o'tdi. Bunisi ham yosh sigir ekan mana. Mana sigirni yaxshilab ko'rsataman deyapman. Lekin baribir qorong'uligi bilinib turibdi. Mana sigir. Parodalik zo'r sigir 14 million so'mga baholayapti egasi. Mana bolachasi urg'ochi ekan, haftalik buzoqchi. Bozor 13 million so'mga mana baholagan. Buni 12 litr 13 litr suti bor ekan. Qayga? Hozir kakrin ishiga boramiz bo'lmasa. Qay ketib qolmi balasi, mayli. Demak, mana shu 13 million so'mga bozor baholagan mana shu ona bola. Bolasi haftalik mana urg'ochi, mana sigirni o'zi 13 million so'm ekan. Mana kanalimizning obunachilari bozorimizga 20 million so'mga baholanib turadi mana semental sigir. Mana bolachasi ham hali haftalik bo'libdi, mana bolasi ham ho'kischa ekan. Birinchi bolasi buni mana olgan akalarimiz 14 million so'mga olgan, olishibdi. Mana buni hali sog'ilmabdi ham. Hali mana tayiga yurgan, buzog'im tayiga yurgan deyapti, hali buni soqqalaricha yo'q. Shuning uchun mana suti qanchaligini aytmayaptilar. Yana buni qochganim deb aytyaptilar. Xo'p, mana hozir nimadir gaplar rost yoki yolg'on, mana bu qochishga ulguribdi mana holidan. Xullas, mana shuni 14 million so'mga mana olingan.
eksport qilyapti mana. Mana keyingi sigirlarimizga o'tamiz. Mana bolasi 37 kunlik ho'kich ekan mana. Aniq kunini dalillar bilan chiroyli qilib aytayaptilar. Mana biz ham birinchi marta aniq 37 kunlik deb fakt bilan gapiramiz. Demak, ikkinchi bolasi ekan, mana buni 11 million 200 ming so'mga mana bilmasam. So'rang. Mana akamiz aytayaptilar, rosa maqtab baraka topadigan zo'r sigir deyaptilar. Bozor 11 million 200 ming so'mga so'ragan, berganlari yo'q. Mana 12 litrgacha ketib qolgan. 12 litrgacha mana suti bor ekan. O'zi ham rosa qochgan, quvgan bo'lib yuribdi. Qanchaligini ham bilmayman, qo'rqqanman. To'g'risida xunojim molida aytib eshittirib bitdi. Mana shu mol bor shu. Mana hozir yuqorida ko'rib o'tganimiz ana sementda sigirda ham o'sha akamiz sotgan ekanlar, akamiz o'zini shu istamadi. Shuning uchun mayli bir sigirlarni tushirib ketyapman. Bu uchinchi bolasi ekan. Mana bu bolasi bo'lsa kerak ekan. Sigirimizni mana bozor 6 million so'mga so'rayapti. Bolasi bor ekan. Necha oylik bolasi bor buni? Ey polvon. Necha oylik bolasi bor buni? Necha oylik bolasi? 7 oylik bolasi bor ekan. 6 million so'm deb egalari baholayapti. Xullas qancha so'radi bozor? Bozor qancha so'rayapti? Bozor 5 million so'mga baholandi. Bozor nima so'radi? Bozor 5 million so'm so'rabdi. Qancha? Mayli. 4 million 600 mana. Demak, mana biz sigirimizni 4 million 600 ga mana baholab turgan joylariga kelib qoldik. Demak, 2 oylik bolasi bor ekan, yosh mana sigir, mana 3 oylik bolasi bor ekan. Birinchi bolasiga mana bo'g'oz bor. Tomoshabinlarni ham olaveraymi? Tomoshabinlar chiqsa, mana men degan mana shuni atrofiga mana akalarimiz mana mana Aloj kanalimizda mana o'zimizda ham obunachilarimiz mana o'zimizning choshar bozorimizga mana demak, mana shu mana 5 million so'm egasi baholagan mana bozor akamiz hozir mana 46 ga so'rab turgan joylar. Bo'ldi aka, gap yo'q, rahmat. Mana sigirimizni mana o'g'il sigirlardan yana biri faqat bolasi yo'q, qisir ekan. Mana 6 million so'mga mana bozor baholagan. O'ting, o'ting. Bozor qancha? Ayni. Ayni 20 uchun 6 millionga 1 million. 6 million so'mga mana egalari berganlari yo'q. Olmadi. Ha, o'tdi. Vatasiya. Racha. Akbar aka. Baqirib YouTube'ga chiqasizmi? Aman. Xo'p, akalarimizni ko'ringan quloq so'rsak, hamma gapni aytadilar. Demak, mana shu sigirimiz 6 million so'mga berilmagan. Aka, bu nechta tuqqan o'g'li? 4 ta tuqqan. O'g'li mana 4 ta tuqqan, mana hozir bolasi yo'q. Qochmagan sigir. Demak, mana bu Assalomu alaykum. Demak, mana o'sha mana Firuz akamiz o'zimizni mana bizni shu Aloj kanalini shu doimiy mana videoga tushuvchi o'zimizni shinavand akamiz. Mana bu qozini bugun qo'llarda 6 kunlik ham buni 10-chi mana bolasi, 3-chi bolasiga mana bu sigirda ushlab o'tiribdilar. Nech pul deyapsiz buni? Nech pul? Nech pul deyapsiz buni? Buni bozor 8 qildi. Mana bozor 8 million so'mga baholagan. 10 ni baho qo'yib turibman.
8 million so'mga bozor baho baholab turganibdi. Xullas, suti qancha ekan buni? 6 ta. 6 litr suti bor ekan. 6-7 litr suti bor, ha, mayli. Demak, qarashiga qarab ko'proq, kamroq olamiz. Balasi emganadi. Shu balasi emgandan tashqari shunchami? Hoy, 2 ta deyotdik, ikkinchisi qani? Ikkinchisi yo'q, bitta sotyotimda ularni. Ha, uni sotyotdik. 10 million 600 sotdik. 10 million 600 ming so'mga. Qara, buni shunday baqa turgan joyimga baqa qoshida balasini ham kallasiz. Xullas, ko'la, mana shu sigir bozor 8 million so'mga mana shuni so'rayapti. 8 ga arzon bo'lib qoladi. Olsin.